Assalomu alaykum aziz do'stlar. Bugun sizlarga ikkita xonadonni ko'rsatib beramiz. Birisining narxi juda ham arzon qilingan. Srochni egalariga pul kerakligi uchun zo'r narxlarda berishmoqchi. Albatta, sizlarga yoqib qoladigan ikkita xonadon. Mana shunday chiroyli va arzon xonadonlarni berib borishimiz uchun videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Biz esa obzorni boshladik. Bismillahirrohmanirrohim. Birinchi xonadonimiz, hurmatli mijozlar, Qibray tumani Limonariyada joylashgan mana shu 2 to'li 5 xonadan iborat bo'lgan hamma mebel texnikalari bilan 160 mingga berilayotgan xonadon. Masjid oldida chiroyli mahallada joylashgan, oldida zahvat joylari ham bor. Burchakka joyiga ustuni naveslar bilan yopib qo'ygan mashina qo'ysangiz ham bo'ladi. Darvozaxonasini o'zligi 2 3 ta mashina sig'adi. Tapchanlari, trenajyorlari, hamma mebellari tayyor holatda. Kirasiz, yashaysiz. Ortishrasi xodingizlar bo'lmaydi. O'rtoqlar mazza qilib yashaydigan xonadon. Betonkadan azgina kirganda Limonariya mahallani juda ham ko'pchilik biladi. Ko'rasizlar, ichki fasadini travertinlar qilishgan. Bu yerda rakvinalari ham bor ekan, burchakdan chiqarilgan zelenoy zonalarda daraxtlari ham ekib qo'yilgan. Ro'paradagi xona oshxonamiz. Binomizga oshxonadan ham kirsa bo'ladi va darvozaxonadan ham kirsa bo'ladi. Bu yerda hovlimiz uchun hojatxonalarimiz, do'kon tunikatyorlar o'rnatilgan, shunday katilni xonalarimiz joylashgan. Navbatdagi xonasi bo'lsa, o'rtoqlar, yuvinish xonasi. Mana shunday vannalari bilan kir mashinalar, hamma sharoitlari yetarli holatda. Akkuratni xonadon, hurmatli mijozlar, bu uyimizni sotishimiz sababi bu uy aybi yo'q. Boshqa joydan, shahar markazirog'idan joy olib qo'yishgan. Shuning uchun srochni narxlarda 1-2 so'miga qaramasdan 160 mingga berishyapti. O'zi boshida 210-220 deb turishdi. Yana kelishtirib shuncha narx o'tib berishyapti o'rtoqlar. Albatta telefon qo'yasizlar. Bu yerda oshxonamiz. Endi oshxona orqali binoning hol qismiga kiramiz. Ro'paradagi eshiklar ko'rayotgan bo'lsangizlar, mana shu darvozaxonadan kirib keladigan eshik. Bu yerda televizor qo'yilgan yoki yumshoq mebel qo'yib olsangizlar bo'ldi. Mazza qilib o'tirib televizor ko'radigan hol sifatida foydalansangizlar bo'ladi. Birinchi qavatimizdagi xonalarni ko'rsatib beramiz. Ro'parada umumiy sanozelimiz va o'ng va chap tomonlarimizda xonalarimiz joylashgan. Chap tomondagi xonani yotoqxonasi yoki otaxona xonalarimizga yotoqxona qilib bersak bo'ladi. O'zini ko'cha tomondagi agrodiga qaragan oynasi bor. Ro'paradagi xonamiz bo'lsa, 1-qavatning umumiy sanuzeli. Ko'rasizlar, hamma sharoitlar yetarli. Unitaz, rakvina, dush to'liq kafeldan chiqarib qo'yilgan, akkuratni. O'ng tomonda bo'lsa, o'rtoqlar, o'sha aytib o'tilgandek bitta mehmonxona sifatida foydalansangiz bo'ladi, mana. Chiroyli bagatiya bo'ylar yopishtirilgan, pardalari ilingan. Ko'chaga qaragan oynasi bor. Hurmatli mijozlar, albatta, mana shu uyimizni kim yaxshi niyatda olmoqchi bo'lsa, xudo xolasa menga ham hovli nasib qilsin deb niyat qilgan bo'lsa, videoga like bosib qo'yinglar, sizlarga ham shunaqangi chiroyli xonadonlar nasib etsin. Ikkinchi xonadonimiz ham zamonaviy qilib qurilgan, uni ham ko'rsatib beramiz. Albatta, videoni o'tkazib yubormaylar. Ikkinchi qavatda ham hol qilingan ekan bu Limonariyadagi uyimizda. Kattagina hol. Ko'rasizlar, chiroyli abolar yopishtirilgan, ikkita lyustrasi ham bor, patologiyaga alohida ahamiyat berilgan, konditsionerlar o'rnatilgan. Ikkinchi qavatda o'zida bitta bolalar yotoqxonasi va bitta ota-onalar yotoqxonasi joylashgan. Undan tashqari katta mehmonxonamiz bor. Ichida chiroyli qimmat-qimmat mebellar ishlatilgan. Bu yerda bolalar yotoqxonasida ikkita divani bor. Dars qilish uchun sharoitlariga ega bo'lgan mana shunday stollari ko'rasizlar o'rtoqlar va ota-onalar yotoqxonasini ham ko'rsatib beramiz bu yerda. Ro'paradagi xona. Hamma mebellar ko'rasizlar, shkaflari, divanlari qolar ekan. Kimma agar ikkita kvartirasi bo'lsa, 2 xonali, 3 xonali kvartiralar bo'lsa, sotib turib mana shu hovlini olsanglar bo'lar ekan. Chunki o'rtoqlar ikkita kvartirani puliga beryapti. Masalan, 80 mingdan 70 mingdan hisoblaganingizda ham o'rtoqlar 160 mingga borib qolyapti. Juda ham zo'r variant. Agar narxi arzsa, plus qoldiringlar, arzimasa minus qoldiringlar, kommentariyada javoblaringizni kutamiz. Bu yerda endi oxirgi xonamiz mehmonxona bo'yapti. Yumshoq mebellari ham bor va stol-stullari ham bor. Chiroyli bo'ylab yopishtirilgan, ko'cha tomonga qaragan oynasi ham bor, pardalari ilingan, bu yerda stol sunni zonasi va oldi hovliga qaragan oynalari ham bor, pardalari bilan. Birinchi obyektimiz shunday Limonariyada joylashgan, Qibray tumaniga kiradi bo'ldi. Betonkadan azgina kirganda shahardan 1 km uzoqligida bo'lgan. Uyimiz 160 mingga baholandi, hamma mebel texnikalar bilan. Bemalol telefon qo'rasa, videoda nomerlari. Endigi navbat ikkinchi obyektimizga. Zamonaviy uslubdan ta'mirdan chiqarilgan neoklassika interyerlariga ega bo'lgan yangi xonadonimiz. Uch qahramon postidan o'tganda Hojota mahallasida joylashgan xonadon. Hovlisida yozgi oshxonalari, avtomatik ochiladigan darvozalari va hovlisi kafeldan chiqarilgan zelenoy zonalari ega bo'lgan xonadon. Fasadlariga baho beringlar o'rtoqlar, juda ham chiroyli, bir havasni keltiradigan darajada chiroyli xonadon ekan. Albatta, o'rtoqlar niyat qilganlar videoni yaqin do'stlariga yuborib qo'yinglar. Inshaalloh bundan ham zo'r uchastkalar nasib bo'lsa aylasin. Hovlida hojatxonalari bor. Endi bo'lsa ichki binoning
qismlariga o'tamiz. Albatta chiroyli qilib obzor qilib berishga harakat qilamiz. Sizlardan qo'llab-quvvatlash uchun maksimalni like va kommentariyada inshaalloh menga ham nasib qilsin deb yozib qoldinglar to'la. Binochiga kirganimizda kattagina neoklassik uslubidan ta'mirdan chiqarilgan hol va ajoyib bir mebellar qo'yilgan. Chap tomonda o'rtoqlar mozaika oynalar uyimizni bezatib turibdi. Lyustralari va relsli chiroqlari uyimizga bezak bermoqda. O'ng tomonda oshxonamiz razdijnoy eshiklari orqali mehmonxonaga o'tsa bo'ladi. Hovlisiga qaragan panorama oynalari bor. Oshxona mebellari uchun tayyor holatda. Chiroyli eshiklar tanlangan. Podval qismiga ham ega. Podvalni ham ko'rsatib berishga harakat qilamiz. O'ng tomonda mana chiroyli mehmonxonasi bo'libdi. Devorlarini sifatli emulsiyalardan chiroyli ranglar berilgan. Hozirda o'rtoqlar aboydan ham ko'ra emulsiyalar moda bo'libdi va gilamlari ham o'zlariga yarashib turibdi. Bu yo razdijnoy eshigimizni ochganimizda oshxonaga o'tsa bo'ladi. Hurmatli mijozlar, endi bu yerda birinchi qavatimizning umumiy sanuzelini ham ko'rsatib o'tamiz. Mana shunday sharoitlarga ega bo'lgan sanuzel, hamma aksessuarlari, ko'zgulari, fenlarigacha qo'yilgan ekan. Qoyilmisizlar? Bu yerda mana otaxona xonalarimizga yotoqxona qilib bersak bo'ladi. Ko'rasizlar, chiroyli lyustralari ilingan, orqa hovlisiga qaragan eshiklari bor. Hurmatli mijozlar, bu uyimizni dizayniga necha baho qo'yardinglar? O'zi sizlarga mana shunaqa xonadonlar yoqadimi yo'qmi? 180 mingga so'raladi. Hojato mahallasi 5-6 kilometrcha taxminan postdan o'tiladi. Bu yoqqa qarab chiqurishimiz 2-chi qavatimizga mana shunday mozaika oynalar qilingan ekan. Zamonaviy lyustralar ilingan. 2-chi qavatda koridor qismlarimiz bor va jami 4 ta xonamiz bo'yotdi 2-chi qavatimizda. Bu yerda 1-chi xonamiz balkonli xona. Buni yotoqxona sifatida bemalol ishlatsangizlar bo'ladi. Zamonaviy lyustralar ishlatilibdi albatta. Yaxshigina mehr berilgan uyga. Bu yerda mana ota-onalar yotoqxonasi, natijnoy patologlari bor. Bundan ham balkon qismiga chiqsa bo'ladi. O'zining ichida sanuzellari qilingan ekan. Sharoitlari ega bo'lishi mumkin emas. Menga ham sizga ham bundan ham zo'r uchastkalar, chiroyli uylar nasib ro'zalasin. Mana balkon qismidan bemalol hovlini kuzatib tursangiz bo'ladi. Kattagina balkon ekan. Hurmatli mijozlar, bu uyimiz 180 mingga so'raladi. Arzidimi yo'qmi? Kommentariyada yozib qoldinglar. Bu yerda yana bitta yotoqxonamiz bor ekan, o'zining ichida sanuzellari bilan. Buni rozetkalari, flushatorlarini qora rangli sifatlilarini tanlashibdi. O'zi mana shunaqa qora ranglisini tanlasa ancha bogati ko'rsatadi interyerni. Bu yerda 2-chi qavatimizning umumiy sanuzeli. Buni unitazlargacha qora ranglar tanlangan. Uyimizni qora rangli dizayndan juda ko'p foydalanishdi. Oxirgi yotoqxonamiz bo'yotdi bu yerda. Orqa hovliga qaragan oynasi bor. Endi sizlarga podval qismini ham bitta ko'rsatib beramiz. 236 xona 180 mingga so'raladi. Qahramon postidan o'tgandagi 2-chi xonadonimiz bo'ldi. Videodagi nomerlarga telefon qo'yasizlar. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat. Salomat bo'ling azizlar.